Hurmatli hamyurtlar, sizga ishonchli va arzon aviakassa xizmatini taklif etamiz. Rossiyaning barcha shaharlaridan O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston qolaversa dunyoning barcha davlatlariga arzon biletlar mavjud. Manzil Moskva shahri metro Begovaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlar uchun esa ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Gapni sal oldinroqdan boshlaymiz. Diqqatliroq bo'ling. Sir emas, Ukrainaning bir qancha hududlari Rossiya tomonidan egallangandan so'ng, u yerlarda Amerika Qo'shma Shtatlarining maxfiy biolaboratoriyalari borligi aniqlanib, ushbu zaharli maskanlarda koronavirusga o'xshagan kasalliklar yaratilgani aytilgan edi. Keyin esa Amerika Qo'shma Shtatlari nomidan Victoria Nuland degan chiqib, bu laboratoriyalarni haqiqatdan Amerika Qo'shma Shtatlariga tegishli ekanini tan olgandi. Endi fakt. Buni qarangki, Rossiya Mudofaa vazirligini 7 dekabr kungi o'z tasdig'ini topgan xabariga ko'ra, Ukrainaning Krivoy Rog shahrida Qo'shma Shtatlarning HIMARS raketa tizimlari va raketalari saqlanadigan ombori bo'lgan. Bu gapni o'tgan zamonda aytishimizga sabab esa Amerika Qo'shma Shtatlarining Krivoy Rog shahridagi HIMARS raketalari saqlangan ombori 7 dekabr kuni Rossiya qurolli kuchlari tomonidan yo'q qilinganidir. Agar to'liqroq aytadigan bo'lsak, Rossiya Mudofaa vazirligining yangi bayonotiga ko'ra, 7 dekabr kuni Ukrainada umumiy 300 nafardan ortiq Ukraina qurolli kuchlari askari, 70 ta HIMARS raketasi va 1 dona Su-24 qiruvchi samolyoti yo'q qilingan. Hozirgi Rossiya Mudofaa vazirligining bayonotini esa shaxsan Ukraina qurolli kuchlari 241 brigadasi komandoni o'rinbosari Vasiliy Palamarchuk ham tasdiqlagan. Vasiliy Palamarchukning Miratvorskga bildirishiga ko'ra, Rossiya 2-chi jahon urushidan buyon bo'lib o'tgan janglarda o'zini taktikasini o'zgartirgan emas va bu taktika faqat Bakhmut uchun bo'lgan janglarda keskin darajada o'zgarib ketdi. Ukraina armiyasi 241 brigadasi komandoni o'rinbosari Vasiliy Palamarchukning aytishiga ko'ra, Ukrainaning Bakhmutda jang qilayotgan qo'shinida yo'q qilingan HIMARS omboridan keyin juda jiddiy yetishmovchilik va ulkan muammolar kelib chiqishi aniq. Sababi Palamarchukning gaplariga qaraganda, Ukraina Rossiyani yashin tezligida oldinga qadam bosishidan aynan HIMARS'lar orqali yo'l qo'ymay kelayotgan edi va bugun Ukraina o'sha muhim imkoniyatdan ham Rossiya tomonidan mahrum etildi. Endi qisqa bo'lsa-da Qo'shma Shtatlarni Ukrainaga yordamini miqdori haqida so'z yuritamiz. Daily Mail'ni taxminiy hisob kitobiga ko'ra, Ukrainaga Qo'shma Shtatlarni yordami 7 dekabr holatiga ko'ra 100 milliard dollardan oshib ketgan va bu pullarni Oq uy Ukrainadan Lend-Lease dasturi bo'yicha qachonlardir aniqrog'i urush tugagandan keyin undirib oladi. Qiziq va hayratlanarli tomoni shundaki, Daily Mail'ni statistikasiga ko'ra, 2-chi jahon urushi davrida Amerikani Sovet Ittifoqiga Lend-Lease bo'yicha yordamining umumiy miqdori hozirgi davr kursiga konvertatsiya qilganda 180 milliard dollarga teng bo'larkan va bu sondagi qurollarni Amerika Qo'shma Shtatlari Kremlga 1942 yilning iyun oyidan to 1945 yilning aprel oyiga qadar bergan. Ukrainaga esa uni teng yarmidan ko'pini bor yo'g'i 8 oyning ichida berib bo'ldi. Bilmaganlar uchun eslatib o'tamiz. Amerika Qo'shma Shtatlari Ukrainaga Lend-Lease dasturi bo'yicha qurol-yarog' yetkazib berishni 2022 yilning 9 may kuni qonun sifatida kuchga kiritdi. Endi shu o'rinda Xitoyni yangi barcha sohada rekord o'rnatgan droni haqidagi xabarga to'xtalamiz. South China Morning Post axborotiga ko'ra 7 dekabr kuni Xitoy o'zini ko'p yillik mehnati mahsuli TB-001 Tengen dronini 100% qurollangan holatda sinovdan o'tkazib namoyish qilgan. Bundan ma'lum bo'ladiki, mazkur dron yer sayyorasidagi harbiy dronlar ichida hozircha birinchi o'ringa chiqdi. Sababi u samoda 35 soat davomida umumiy 6000 km masofagacha, diqqat qiling, 1200 kilogram yuk bilan parvoz qila oladi. Bu aniq hisobda aytganda vayronkor atom bombadan 12 tasini qanot ostiga olib bemalol parvoz qila oladi degan gapdir. Endi Belarus Respublikasidagi o'lim jazosi to'g'risida to'liq.
Interfax'ni 7 dekabr kungi xabariga ko'ra Belarus Respublikasi parlamenti birinchi o'qishda davlatga xiyonat qilgan amaldorlarni o'lim jazosiga hukm etish to'g'risidagi qonun loyihasini ma'qullagan. Unga ko'ra, endi Belarusda sotqin amaldorlar hech qanday gap-so'zsiz o'lim jazosi bilan tantanali ravishda xalq oldida mukofotlanadi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolim bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.